Assalomu alaykum aziz obunachilarim, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan KFC tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlab olamiz. Buning uchun 1 kilogramm tovuq filesini yuvib, tozalab olinadi. Endi yirik bo'laklarga bo'lib, kesib to'g'rab olamiz. Xuddi shu ko'rinishda to'g'rab olinadi. Endi bizga ziravorlar kerak bo'ladi. Kashnik urug'i, zira, murch, koreys tuzi va tabga ko'ra tuz solinadi. 4 dona chesnok ham solishni unutmang. 4 zubchik chesnokni mayda qirg'ichdan chiqarib, buni ham qo'shib olamiz va yana aralashtirib olinadi. Bizga yana 100 gramm mayonez kerak bo'ladi. Mayonezimizni tovuq go'shtimizga solib, yaxshilab marinovka qilib aralashtirib olamiz. Yaxshi pishib chiqishi uchun albatta 5-6 soatga xolodilnikka olib qo'yamiz. Mana tovuq go'shtimiz marinovka holatidan chiqdi. Endi 2 ta tuxumni chaqib aralashtirib olamiz. Alohida idishimizga 2-3 stakanda un solinadi va 3-4 qoshiqda kukroz kraxmali solib aralashtirib olinadi. Tovuq go'shtlarini unli massaga yaxshilab qorishtirib olinadi. Mana barcha tovuq go'shtlarimizni unga belab oldik. Endi ko'proq yog'da 5-6 donadan solib, 2 yog'ini tilla rangda qovurib olamiz. Azizlarim, sizlar ham albatta tayyorlab ko'ring. Uy sharoitida KFC juda ham mazali chiqadi. Yoniga garnish sifatida salomkadan yoki guruchdan foydalanishingiz mumkin. Siz xohlagancha bezatib olishingiz mumkin. Kelasi videolarni kutib qoling. Kelasi videolargacha g'oyibona diydor qadar sizlar bilan xayrlashib qolaman. Xayr, omon bo'ling.